Salom umradillar, sizlar bilan Fun One. Bugungi videomizda biz sizlar bilan MMA dagi oxirgi so'nggi qaynoq xabarlarni muhokama qilamiz. Hamzat Chimayev o'zini ehtimoliy raqibini aytib o'tdi. Bizga qiziq-ku, kim bilan jang o'tkazadi Hamzat Chimayev keyingi safar. Ayni damda bo'sh bo'lib turgan jangchilardan Paulo Costa'ni keltirish mumkin. U bilan oxiriga yetmagan ishlarimiz bor. Shuningdek, Sean Strickland ham Sean sparingda meni urganini aytdi, ammo zaldagi yigitlar men uni urib yiqitganimni ko'rishgan. U bilan oktagonda uchrashib, barcha masalalarni hal qilmoqchiman deb Hamzat Chimayev mana shunaqa ikkita jangchini potensial raqiblarini keltirgan. To'g'risi Hamzat Chimayevni men Paulo Costa bilan ko'rgim kelyapti. Hatto katta ehtimol bilan kurash bilan tugaydi. Aniqroq Hamzat Sambish bilan g'alaba qozonadi deb o'ylayman Paulo Costa'ning ustidan. Bu Strickland bilmadim. Xullas, o'zingizlar fikrlar yozishingizlar kerak. Qaysi biri Hamzatga og'irroq bo'ladi? Ya'ni aniqroq Hamzatni jangchi sifatida sinab beradi. Yozinglar izohlarda. Pastda Telegram bor. Telegramga o'tsanglar juda ham soqqali ish bor do'stlar. Katta soqqali 6,5 million so'mga ega bo'lasizlar. I biz bilan birgalikda, men bilan birgalikda soqqa qilamiz. O'sha uchun kommentariyada, demak, havola bor. O'tamiz Telegramga. O'tmasanglar prosta soqqadan bekor qolasizlar. Всё. Agar soqqa kerak emas bo'lsa o'tmanglar. Hammalarga xayr. Bilal Muhammad yaqin oralarda Leon Edwards bilan jang o'tkazadi va Bilal bilasizlarmi kimlar bilan shu mashg'ulot o'tkazyapti va uni ustida kimlar turibdi? Albatta, Habib. Habib bilan gaplashish menga ko'p narsada yordam beradi, jismoniy va ruhiy tomonlama. U bilan mashg'ulotlar qolganlarnikiga qaraganda 20, 30, 40 va hattoki 50 barobar foyda olib keladi. Uning kuchini, bilimini his qilish bebaho. Habib men uchun Leonni tahlil qilib berdi. Jang rejasi uchun o'z maslahatlarini berdi. Uning bilimi cheksiz. Men uchun u MMA tarixidagi eng zo'r jangchi. Habib menga akamdek istalgan paytimga yozib maslahat so'ray olaman, u esa doim umuman javob beradi deb yozib qoldirgan. Demak, Habibni umuman aytganda Bilal Muhammad bilan jang o'tkazanrog'i maslahatlar berayotgani bu juda ham yaxshi. Bilal albatta boshqa darajada bo'lishi mumkin Leon Edwards bilan, ko'ramiz. Habibning kuchi qay darajada rol o'ynaydi bu, demak, birgalikda plan mashg'ulotlarda. Bilalmi yoki Leon Edwardsmi, fikrlaringizni izohlarda sizlarni kutib qolaman albatta. Shojixon Ergashov xalqning sevimli boksyori va juda ham ko'p shov-shuvlarga sabab bo'lgan вообще umuman hype такой hype turadigan doim Shojixon Isroil Madrimov haqida fikrini bildirdi. Yaqinda 3 avgustda jangi bo'lib o'tadi. Isroil g'alaba qozonadi. Jang zo'r bo'ladi. Isroil krasavchik. Barakalla, Alloh berdi. G'olib bo'ladi. Shu yergacha yetib kelish oson emas, yetib keldi, demak yutadi deb Shojixon Ergashov o'z jonli efirlarida Instagramda aniqrog'i mana shu fikrni bildirgan. Bu jangni bilasizmi, juda ham sabrsizliklar bilan kutyapman mana bu joyda o'tirib mazza qilib tomosha qilishni. Eng kutilayotgan janglardan biri, to'g'risi. Shojixonning ham jangi yaqinda bo'lib o'tadi 26-iyulda. Shuningdek, Isroil Madrimov Terence Crawfordni Saul Alvaresga taqqosladi. Men uchun Terence eng zo'ri, u boshqa bokschilarga qaraganda texnik tomonlama kuchli. Canelo yaxshi, uni barcha yaxshi ko'radi. Shu jumladan men ham. Unda texnika, zarba va yaxshi himoya bor, ammo Terence'ning maktabi boshqa. Barchasi ideal. U chapda ham, o'nda ham zarba beradi. Xatolarni umuman olganda kechirmaydi deb Isroil Madrimov o'z raqibi haqida fikrini bildirdi. Isroil Madrimov ushbu raqibini haqiqatda jiddiy olib, bu jangga juda ham jiddiy qarayotganidan xursandmiz. O'ylaymizki, g'alaba bilan qaytamiz. Nursulton Ro'zboyevni navbatdagi raqibi va sanasi qachon jang o'tkazadi aniqlandi. Anchadan beri sizlar kutuvdinglar adashmasam. 26 oktyabr kuni mana shu yili 308 turnirida Rinat Fakhriddinov bilan Nursulton Ro'zboyev jang o'tkazadi. Yaqinda bu xabar UFC tomonidan rasmiy aniqlanishi kutilmoqda. Ya'ni katta ehtimol bilan Rinat Fakhriddinov bo'ladi uni raqibi. Rinat rossiyalik, rekordi juda ham ajoyib 24-1. Shuning uchun kuchli raqib do'stlar. Rinat Fakhriddinov yaqinda Arabistonda o'zini, demak, raqibini ochkolar bo'yicha yutgandi. Bitta mag'lubiyati bor. Nursulton esa oxirgi so'nggi jangida mag'lub bo'lgan. Ya'ni Bakli bilan jang o'tkazganda, esingizda bo'lsa kerak. Shuning uchun bu jangni kutamiz. Kuchli raqib haqiqatda oktyabrda bo'lsa bu yana ham dahshat oz qoldi. Nima deb o'ylaysizlar? Izohlarda fikrlar kutaman. Bizni sevimli, shaxsan meni juda ham sevimli jangchim, dunyo bo'yicha eng sevimli, haqiqatda juda ham yaxshi ko'raman. Bu Odilxon MMA'ning jangi kim bilan jang o'tkazilishi aniqlandi. Kecha oldingi videomda men sizlarga aytgandim, sanasi ma'lum bo'ldi deb, endi raqibi ham aniqlandi.
Bu hiç aniqlanmagan yaxshidir, lekin hali aniqlandi. Bishkekda 3-avgust kuni Oktagon 61da avgust, tasavvurning 2 haftacha qoldi, adashmasam. Yo'q, 2 hafta emas, juda ham kam qoldi. Odilxon Kamalov xullas blogger Arsenxon degan blogger bilan, Qirg'izistonlik blogger bilan jang o'tkazadi. Ushbu Arsenxonning obunachilari 300 mingdan ziyod va mana shu blogger bilan jang o'tkazadi. Odilxonga savol bergim kelyapti, qachon jangchilar bilan jang o'tkazamiz deb. Bir aktyor bilan jang o'tkazadi, taktar bilan, bir blogger bilan. Qachon jangchilar bilan jang o'tkazamiz, Odilxon? No, nima bo'lgan taqdirda ham do'stlar, Odilxonga faqat omad tilaymiz. Biz eskidan qo'llab-quvvatlaymiz uni, kim bilan jang bo'lishidan qat'iy nazar. Sizlarni, fikrlaringizni taxminan bilaman, qanaqa fikr bo'ladi izohlarda bu jang haqida. Agar bu jang haqiqatda o'zi deyarli tasdiqlandi bo'lsa, 3-avgust kuni ko'ramiz. 3-avgust o'zi juda ham ko'p janglar bor. Shunaqa xullas do'stlar. Do'stlar, videoni montaj qilayotganimda yana bitta ajoyib jangchini jangi aniqlandi, raqiblari ham, ya'ni Humoyun To'xtamurodovning jangi aniqlandi, tasavvur qiling. Shuncha paytdan beri ancha bo'ldi jang o'tkazmaganiga va u hozirgi payt, demak, Andrey Mikhailov degan, demak, jangchi bilan raqiblik qiladi va jang o'tkazishadi. Ushbu jang 27-iyul kuni Aktau shahrida, ya'ni Qozog'istonda Nayza 64 turnirida bo'lib o'tadi. O'shuning uchun bu jangni o'tkazib yubormaymiz. Ko'ryapsizlar, Odilxonning jangi, Humoyunning jangi, xullas hammasi aniqlanmoqda va bizni yaqin orada, menimcha, juda ham qiziqarli qaynoq janglar kutmoqda. Eslatib o'taman, Humoyunning rekordi 10 ta jang o'tkazgan, ularning 7-tasida g'alaba qozongan, 3-tasida raqiblariga, demak, imkoniyatni boy bergan. Shuning uchun omad, fikrlaringizni kommentariyada kutaman. Bizda video shulardan iborat edi, o'ylaymanki, yoqdi, yoqqan bo'lsa, nima qilishni o'zingizlar bilasiz, keyingi videolarda biz sizlar bilan ko'rishamiz.